Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Ko'rib turganlaringdek kamzillarimiz kelgan. Bu kamzillarimiz великан kamzillar. 56 dan 62 gacha bo'lgan razmerlar uchun. 56 dan, qaytaraman, 56 dan 62 gacha bo'lgan razmerlarga tushaveradi. Ko'rinishi ham, misol, o'zi yosh gavdali akalarimiz uchun ham judayam sifati chiroyli. Hop, качество si yaxshi. Mana, ko'rib turibsizlar. 56 ni o'zi shunchalik katta. Ko'rishlaring mumkin. Xo'p. Болотовый цвет i ham bor. Mana, ko'rishlaring mumkin. Болотовый цвет i bu. Ichlarini ko'rishlaring mumkin. Yonlari cho'ntaylik. Yarashimli, juda chiroyli turadi. Bexijolat. Mana razmeri, mana ko'rishlaring mumkin. 56 razmer. Xo'p. Mana unisi esa 62 razmer. Mana ko'rib turibsizlar. Sifatlari yaxshi. Undan tashqari, xo'p, davlat ishida yoqali kamzil kiyaman deganlar uchun. Buni ham обзор i chiroyli. Качество si juda joyida. Bu pistonli. Pistonlari ochilib yopiladi, klapanli. Hop. Chiqib ketmaydigan, yaxshisidan qo'yilgan. Ko'ylaklar bilan, водолазка lar bilan yaxshi aytadi. Undan tashqari томный синий цвет i bor. Hop, коричневый цвет lari bor. Mana великан larni ham ko'rishlaring mumkin. Mana. Xo'p, do'konimizda kutib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.